Xush kelibsizlar, assalomu alaykum. Bu opamiz hozirgina свежий Namangandan keldilar. Siz Namangandan edingiz a? Вообще zo'r. Shahlo костюмчик tikib oldilar, ichi astarli. Darslarimiz o'z nihoyasiga yetdi va Shahloni ham kiyimi bitdi. Assalomu alaykum, aziz chustiylar. Shahloxon, aslida eng katta yutug'ingiz shunaqa ota onani farzandi bo'lganingiz. Sizlarni ko'rganimda o'zimni ota onamni ko'rgandek bo'ldim. Shunchalik darajada farzandlarini kelajagini bu qiz bola edi, bu o'g'il bola edi deb ajratmasdan kelajagini har bittasini o'ylab qo'yganinglarga ming marta sizlarga rahmat. Qarsanglaringlar bo'lsin ota onalariga. Biz birgalikda Ardana chiqamiz. Ardana. Namangan viloyati Chust tumani avtokassani yonginasida Ipak yo'li bankini yonida Shahloxon Havas Fashion o'quvchisi shunaqa chiroyli, go'zal salon ochdilar. Dan bitta guruhdan hamma sertifikat oladi, lekin bitta o'quvchigina diplom oladi. O'sha Shahloxon bo'lganlar. Kelin sarpola, kelin ko'ylaklar olsanglar bo'ladi. Bayu kompaniyasidan mashinalarda o'tirib, demak, o'quvchi ham, shogird ham oladi. Ustozlar Shahloxon o'zlari o'rgatadilar. Hamma sharoitlari bor. Ilohim, sizlardan hamma ota onalar o'rnak olsa bo'ladi. Sizlarni ko'rganimda o'zimni ota onamni ko'rgandek bo'ldim. Shunchalik darajada farzandlarini kelajagini bu qiz bola edi, bu o'g'il bola edi deb ajratmasdan kelajagini har bittasini o'ylab qo'yganinglarga ming marta sizlarga rahmat. Qarsanglaringlar bo'lsin ota onalariga. Adajonlari, umringiz uzoq bo'lsin, sizni ham farzandlaringiz rohatini ko'ring. Shahlo, keyinchalik sizga omad tilab qolaman. Bu hali boshlanishi. Xudo xohlasa, chet el podiumlarida ham, chet ellarda mana shu Ardana salonlarini ochish nasib qilsin. Ilohim, hamma kelgan klientlar sizni vaqtingizga qarab очередь da turishsin, sizga kiyim tiktiraman deb. Ilohim, umringiz uzoq bo'lsin, ota onangizni baxtiga sog' bo'ling, yaxshi go'shangalarga kelin bo'ling, ilohim, sog' bo'ling. Onajonlar, bir og'iz gapirasizmi? Adajonlar, sizchi? जन्म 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 साथ चलना यूं ही, कसम तुम्हें कसम, आंखें मिलना यही। एक जान है भले दो बदन हो जुदा, मेरी होके हमेशा ही रहना।